Ha tushmasizlarmi aka? Oh! Yaxshi shu kunlarga ham o'ynab kulib yetkazaversin Allohim. Hamisha xursandchilikda yuraylik. Opang'il bo'lsin. Sizni ham umringiz uzoq, tani joningiz sog' bo'lib, hamisha to'ylarda mana shunday bosh qosh bo'lib yurishlikni hammalaringga ham nasib qilsin. O'ynab kulib tani jonimiz sog' yetkazsin Allohim. Kelar shu kunlarga ham ilohim mana shu yo'l bersin. Tug'anlarni ham tan uzoq bo'lsin. bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Ishlarini rivojini bersin. Yana quchoqlab vatanlarimiz ham bizlarni yetaylik Xudoyim. Shomiz ham tinch bo'lsin, boshimiz tinch bo'lsin. Avvalo shu soyasida qishlog'imiz yana ham obod bo'lsin Xudo. Yanagi yil Navro'zlarga ham hammamiz qatorimizda kami ko'p yillar Navro'zlik qilib yuraveraylik. Yashang. Mana shu yillarda tepalarda o'tganlarimizni ham hammasini ota onalarimizni ham hammalarini Xudo rahmat qilsin. Joylari jannatda bo'lsin. Xudoyim yana shu vaqtlarga ham o'ynab kulib yetaveraylik hammamiz. Rahmat, yashang, Tan sog' bo'lsin. Umrimiz uzoq bo'lsin. O'ynab kulib bolalarni orzu havasini ko'rib yuringlar. To'xtab bartaraf qilish. 2016 yil va Navro'zimizni qishlog'imiz xalqidan hammalarini tabriklaymiz. Tinchlik, omonlik bo'lsin. Dehqonchiliklarimizni ko'p baraka bersin. Hammalaringni umrlaring uzoq, rizqlaring baland bo'lsin. Rahmat bersin. Tuzukmisiz? Ha, rahmat. Qarasini olyapti. Ha, rahmat. Tuzukmisiz? Ha, hurmatli hamkasblar. Mana men 32 yil xizmat qilib, hech qanday g'uvar qilmasdan mana shogirdim Ziyobiddinga topshirdim. Bular ishlariga omad. Mana bu qishlog'imizni xalqini Navro'z bayrami bilan chin yuragimdan tabriklayman. Hammalari omon bo'lsin. Bola chaqali, uvoli, juvoli bo'lib farzandlarni orzu havasini ko'rishini Alloh nasib eylasin. Rahmat. Gapirib qo'ydingiz. Ha, endi biz ham qo'ldan kelgancha xizmat qilamiz, Xudo xolasa. Yo'ldan adashmaymiz. Qani? Vah, Xudoga shukr. Necha karra kirib turdingiz? Ketyapsizlarmi? Yana shunday bayramlarga o'ynab kulib yetaylik Xudoyim. Sinang ketsin. Olmanglar. Ikkita bersang bo'lar, ikkita. Mana shu yerga to'xta. Kelinglar deb turibman. Kelinglar. Deb-da, mana shu Ko'rmagan buni. Ha, kelinglar, kelinglar. Ketyapsizmi? Ozurmisiz? Yaxshimi? Sog'lik yaxshimi? Bizda. Siz yashab Ketyapsizmi? Yaxshimisiz? Voh qo'yasiz, yaxshimisiz deydilar. Rahmat. Qochib yuraverasiz, aka. Hech qayerda qochasiz. Aman Xuriddin. Bayramlar bilan aka. Navro'zlar muborak. Rahmat. Alloh yetkazganiga shukr. Sen ham. Shu kunlarga yetganimiz yaxshi. Bormisiz ey? Qo'shildingizmi? Ikkala mahallani ahlini kirib kelayotgan Navro'z ayyomi bilan tabriklayman. Kelasi yillarga ham shunaqa Navro'z bayramlarini uyushqonlik o'tkazishga ularga baxt saodat tilayman. Ishlariga omad tilayman. Yaxshi, hammangizga mana shu Navro'z olam qutlug' bo'lsin. Sizlarga ham rahmat, tashkilotchilarga, nimalarga, mahalla komitetida ishlaydigan faollarga hammasiga mingdan ming rahmat. Yashanglar. Nari şeyde o videoga tushiramiz.